Men Rossiyani yana bir marta aytyapman. Anvar aka, tushundim, buni san takrorlashingiz kerak emas. Sizlar faqat yomonlaganlaring uchun men aytyapman. Qarang, Anvar aka, mana Yunusobodga borsangiz, shahidlar maydoni turibdi. Qodiriy cho'lponlarni olib chiqib, paq ertalab otib tashlagan. Shuni kim qildi? NKVD qildi aka. U o'sha paytda biz hammamiz, biz ham siz ham hammamiz u yerni qoralagan. Agar imkoniyat bo'lsa, Rossiya orzu qiladi, yana bizni qo'lda ishlatishni, paxta mana qarang, bizga Chor Rossiyasi hokimiyatga bizga kelgan paytda mana 1 yilda o'sha Chor Rossiyasi o'sha narsani hozir maqtayaptimi Rossiya? O'sha repressiya yillarini. Yo'q, endi qarangda, biz o'shandan inobatga olib o'zida qancha odam bo'lgan buni? Qancha odam u yerda ham repressiya qilingan. Faqat O'zbekistonni qilmagan u, butun uni bolsheviklar qildi, lekin Chor Rossiyasi ham qarang, bizda hokimiyat o'zgaryapti, podshoni otib tashlayapti-dagi Lenin, lekin ular undan 5 batar qul qilyapti O'zbekistonni, umuman Turkistonni. Hokimiyat o'zgaryapti. Mana Putin ham xuddi shunday. Mana rahmat menga eslatganliklaringiz. Men bu narsalarni bilaman, yaxshi bilaman. Anvar aka, sizga bitta savolda, shuni hammasi yaxshi bo'lgan bo'lsa, biz o'z nimaga mustaqil bo'ldik? Nimaga mustaqilligimiz kerakmi? Yaxshi taraf, yomon taraf, hamma narsani